95 plyus bo'yi. 8,5 million deyapti. 10 million kam bor deyapti. Bari bir xilmi narxi? Narxi bir xilmi chovini? Yo'q, har xil savdo qilyapti hamma. Buni u qancha deyapsiz? 10 million qilyapti. 10 10 million million. baho aytyapti. 10 million baho aytyapti. Bunisi-chi aka? Buni 10 deyapti. 10 million. Buni 8,5 qildi. 8,5 million qilibdi mana bunisi. Bu-chi? Buni ham 8,5 million. Ha, 8,5 million qilyapti mana bunisi. Bu mana bu bunisi-chi aka? Issiqda Buni 8 million beryapti. 8 million beryapti mana. 1 metr bo'ylari. Qo'chqor. Qo'qon Baqa-Chorsu bozorini syomkalarimizni boshladik. Qo'y bozoriga kirdik. Hurmatli obunachilar, mehnatga yarasha layk bosib qo'yasizlar. Xudo xolasa sizlarga imkon qadar yaxshi narsalar ko'rsatishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'ingiz yaxshimi? Bozor qildimi savdo? Qanchadan? 7 million 200 ming qildi. 7 million 200 ming qildi mana. 95 plyus bo'y. Bunisi-chi? 7 million 200 mingdan qildi. Siz qancha deyapsiz narxni? 8,5 million. Kami bor. 8,5 million kami bor deyishyapti mana. Taxminan 100 kiloni u yoq bu yoqda chiqadi tirik vazni. 100 kiloni u yoq bu yoqda chiqadi tirik vazni taxminan. 95 plyus bo'yi. Assalomu alaykum. Sog'ingiz yaxshimi? Bozor qildimi? Nechi puldan? 8 million 73. Ha, 73 ga 8 million. 100 kiloni 90 kilodan o'tadi. Bunisi ham shunaqa 100 kiloga boradi. O'zingiz qancha deyapsiz? 15 million. 6 million deyishyapti o'zi jufiga. Bozori kelib qolibdi yaqin savdosi. Assalomu alaykum. Savdo qildimi? Nechi pul? 7,5 million qildi mana savdosi. 99 kilo chiqdi tirik vazni. Ha, 99 kilo chiqdi mana shu tirik vazni. Sotaveraman. Nomer 1 mana bari. Quloqlari. Nechi pul deyapsiz o'zingiz? 8,5 deyapman, 8 Ha, 8da 8,5 deyapti ekan, 8 ga qo'shsa berib yuborar ekan mana. Tirik vazni. 99 kilo chiqdi tirik vazni. Sandal dumba 90 plyus. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Savdo qildimi? Bozor savdo nechi pul? 7,5 milliondan deyishyapti ekan mana aka. Bozor qancha qildi aka? 13 million 200 ming qildi bozor. Mana savdosi bo'lyapti. 90 plyus bo'yi. Nechi pul qilyapsiz? 66. 6 million 600 ming. Dehqonga. Siz 100 ming bilaman, yomon jon aka. Bozorga qarab, man ertalab bani bilan 15 million so'mga kam. Bo'ldi, oling, shunda ham aka. Metr. Metr bo'yi mana. 120 mo'ljallayapman mana tirik vazni. Bozor savdo qildimi? Qilyapti. Nechi pul? 86,5. 86,5, 8 million 650 ming qilishyapti. O'zingiz qancha deyapsiz? 10 million beriladi deyapti. 10 million deyishyapti. 10 million. 110, 120 ni o'rtasida tirik vazni. Bozoringizni bersin, charchamang. Metr. Qo'chqor. Eshak o'tgan ha, ikkovi ham. Eshak o'tgan ikkovi ham. Eshak bo'lgan ikkovi ham. Bittasi 4 tish, Bittasi 4 tish, 2 tish. Metr, qo'chqormisan qo'chqor. Har tomoniga metr plyus. Savdo qildimi? Akam gaplashyapti. Qancha? Akam gaplashyapti. Aka, savdo bo'ldimi? Savdo qildim bozor. Ha. 1000 dollardan 2000 dollar qilishyapti ekan mana. Zotga qo'shgan. Bergani yo'q ekan aka. 1000 dollardan 2000 dollar bo'ladi. O'zingiz necha pul deyapsiz narxini? 35 million deyishyapti ekan narxini aka. 217. Nechiga keladi aka? Bozoringiz bersin aka. Qo'ylar, qo'y ekan. Bozorda oldi qo'yi xullas. Assalomu alaykum. Holingiz yaxshimi? 90 plyus qo'yi. Eshakka o'tgan, ha? Eshakka o'tgan 90 plyus qo'ylar mana. 75-80 kilo chiqadi tirik vazni. Savdo qildimi? 6,5 million qilishdi mana. Necha pul deyapsiz o'zingiz? 7,5 million deyapti. Kelishilgan puli bor. 7,5 million. Metr plyus bo'yi. Qo'chqor. Eshak o'tganmi? Assalomu alaykum. Ikki tish. Ikki tish. Bozor qildimi? Biz 9,5 qilyapmiz. Yo'q, 9,5 million qilyapti. Puli kelib qoldi. Berishmayapti. Necha kilo chiqadi tirik vazni? Tirik vazni 115 kilo ko'ryapti. 115 kilo ko'ryapti. Tirik vazni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimi? Solingiz yaxshimi? Necha pul deyapsiz aka o'zingiz? 11 deyapman. Ha, 11 million deyishyapti. 9,5 million qilyapti o'zi. Ona bola sovliqlar. Ona bola? Ona bola buni. Bu ona bola mana. Qo'chqor. Enasini nechinchi qori? Enasi ikkinchi bolasi 4tadan 6taga o'tyapti. 4tadan 6taga o'tyapti. Buni tishi ikkita. Mana ikki tish bunisi. Bolasi sog'liq. Sog'liq. Buniki qo'chqor. Qo'chqor, buniki sog'liq. Bunisi sog'liq mana. Sog'liqchani ham ko'rsatib qo'ying. Mana sog'liqchasi. Mana sog'liqchasi. Mana sog'liqchasi ekan mana. Dumbalari ham yaxshi. Bo'ylari 85 plyus. Bozor qildimi buni? Savdo. 23,5 million. Bar to'rtovini. 23,5 million qildi mana to'rovini. O'zingiz 25 million bo'lsa 25 million bo'lsa beradi. Ichida. Dastlabkilar ichida. Nomer qoldirasizmi? 95lik. 95lik. 866 866 0098. 0098 mana shu. Bolasi sog'liq. Bu ikki tish, bunisi 4 tish. Mana qo'chqori. Nargini bolasi. Aloqaga chiqaverasizlar. Dastlabkilari bor ekan. 75 plyus. Qo'chqor. Assalomu alaykum. Savdo qildimi? 11,5 ming. Bunisi bolasi qo'chqor, bunisi enasi sovliq. 11,5 million qildi mana. Ena ham bolaga, bola ham enaga tortgan 50lik bo'yicha. Necha pul deyapsiz o'zingiz? 14 deyapmiz. Ha, 14 million deyishyapti ekan ena bolani mana. Nechta tish enasi? 8 ta. 8 tish ekan enasi. Sakkiz tish enasi. Bola qo'zi. Nima bilan boqqan bilmayman. 8 6 million 80 plyus bo'yi 6 million 600 mingga berishmabdi mana. Metr. Qo'chqor. Necha pul qilyapti? 8,5 million. 8,5 million qilishyapti mana. Metr plyus bo'ylari. Taxminan 105 kilo chiqadi, 110, 105 kilolik. 110 ga borar bormas. 80 bo'ylari. 10 million 250 ming qilyapti chupaga. 10 million mana shu tog'am qilishyapti. 10 million 250 ming. Yaxshi, yaxshi. Qo'chqor yaxshi chiqarali ekan. O'n yarim bo'ldi. 10,5 million bo'ldi mana savdosi chupaga. 5 million 250 ming. 10,5 ga bermoqdi. Qo'chqor 75 puli 80 bo'ylari mana. Eshak o'tganmi aka? Eshak. Bozor savdo qildimi aka? Eshak o'tibdi. Savdo qildimi? Nechi pul? Savdo qildi. 11 ga bermadi. Ha, 15,5 milliondan 11 ga bermabdi mana akamiz. Nechi pul deyapsiz aka o'zingiz? Nechi pul deyapsiz? 12 baho aytyapti. 12 baho aytyapsiz. Nomer qoldiramizmi? Nechilik? 90lik. 90lik. 308. Nechi? 308. 308 58. 58 05. 05. Mana shu qo'yga aloqaga chiqaverasizlar. Akamizga dastavkalari. Ha, Dastavkalar bormi? dastavkalari Vodiy bo'ylab. vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab bor ekan dastavkalar. Aloqaga chiqaverasizlar obunachilar. Sog' bo'ling, bozoringiz bersin aka. Assalomu alaykum. Qaysini qilyapsiz savdo? Nechi pul? 62. 67 mi? 62. 6 million 200 ming qilyapti. 90 bo'yi. 85 90 ga boradi. Bunisi qancha ekan? 7,5 kami. 7,5 million kami bor deyishyapti. Buni sal kattaroq. O'zingiz qancha deyapsiz aka buni? 7 million kami bor. Ha, 7 million kami bor. Qo'chqor 90, 85 plyus 90 bo'yi. Bozor savdo qildimi? Nechi pul? 5 million qilibdi. Olib ayronroq olgan, yaxshi, sifatli. Eshakka o'tganmi? Eshakka o'tgan. Nechi pul deyapsiz o'zingiz? 5,5 million. 5,5. Assalomu alaykum. Holingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? 75 plyus bo'yi mana. Bari qo'chqor 4 ta. Savdo qildimi? 4,5 million qildi. 4,5 million. Bunisi-chi? 12 million qilyapti 6dan. 5,5 million. 5,5 million qildi. Nega uni o jaydarimi? Ha, jaydan bo'ldi. Bunisi jaydari yaxshi. O'zingiz nechi pul deyapsiz bularni? 12,5 bering dedi. Ha, 12,5. O'z savdosi kelib qolibdi-da. 12,5. Bungachi? 5 bering dedi. 5 bering deb. Mana busigachi? 6 bering dedi. 6 bering deyapti mana. 75 plyus 80 bo'ylari. Nomer qoldirib yuborasizmi? Ha, Ayting. 50lik. 50lik. 50lik aytavering. 077 077 27 11. 27 11. Sifatga ham Aloqaga chiqaverasizlar mana o'zi to'kiladigan juni mana shu. sariq qo'zi. Sariq qo'zilar. Aloqaga chiqaverasizlar. Qo'zi hali. 80 plyus bo'yi. Tog'a nechi pul ekan bu? Oldingizmi? Assalomu alaykum. 6,5 million deyishyapti mana. Oldingizmi buni? Sotiladimi? Ha, 6,5 million mana. Sotilar ekan. Bozor savdo qildimi? 6 million qilyapti. 6 million qilyapti ekan. Eshakka o'tgan. 4 tish bo'lyapti. 4 tish. Oh, semiradigan payti kelibdi-da. Assalomu alaykum. Qancha ekan ona bola? Ona bola 8 kam bor. 8 million kam bor. Bola? Sovliq bola. Bozor qildimi? Savdo qildimi? Nechi pul? 7 million qilibdi bozor mana.